Assalomu alaykum, Puchvoy bozorining ashaddiy obunachilari. Farg'ona viloyati Uchko'pir tumani Puchvoy qishlog'iga o'sha arzonchi Muhammadjon aka fermasiga yana yangi partiyasi, новый partiya yetib keldi mana. Hurmatli obunachilar, arzon pul, arzonlar keldi. Alloh o'zinglar bir baho berasizlar. Ko'ringlar, obunachilarimiz, mana 100ga 100 tuxumbosh deganlardan yetib ketdi. Mana mollar, o'zlaring bir baho ko'rib baho beraverasizlar, obunachilarimiz. Mana baquvi tayyari, tushini ko'ringlar, tushini. Hurmatli obunachilar, mana sizlar istagan mollar, mana 100ga 100 degan. Tuxumbosh deganlar, bo'ynini ko'ringlar, bo'ynini, obunachilar, bo'ynini. Obunachilar, mana новый, yangi partiya, issiqqina bir og'ir baquva tashlab qo'yaverasizlar, obunachilarimiz. Yangisi keldi.